6 etajli g'ishtlik дом ning 6 qavatidan mansarda bir xonali, kadastrda 45 kvadrat bo'lgan kvartiramiz sotuvga chiqyapti, срочно sotilyapti. Bu kvartiramiz vaqtida 20 ming degandilar. Hozir narxini arzon qilib beryaptilar. Barakasi uchun bir nima o'tib beraman deyapti narxidan. Uyni egalariga pul срочно zarurligi uchun. Asosiy katta xonasi plyus balkoni ham bor. Eshiklari под заказ MDF eshiklardan. Bu tomonda санузел imiz ko'rinishi. To'liq kafelar bilan ta'mirlab qo'yilgan, потолок plastik qilib borilgan, unitaz, vanna, раковина аккуратный holatda saqlangan. Plyus suvni bosimini yetkazib beradigan shimga moslamasi o'rnatib qo'yilgan, oyoq taglari to'liq linoleum qilib borilgan. Mana bu кухня mebel garniturasi, газовый plitalari qoladi. Bu tomonda esa balkoncha qismi, derazasi katta yo'lga qaragan, pardalar bu tomonda jalyuzi qilib qo'yganlar. Mana shu bir xona kvartiramiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil Buxoro shahar, Sharq 1 bozorchasi oldida, narxi 17 500, barakasi uchun bir nima o'tib beriladi. 6 qavatli g'ishtlik дом, 6 qavat mansarda. E'tiboringiz uchun rahmat.